Telefon umuman virtual olamga mukkasidan ketish bu borada me'yorni unutish xayrli yakun topmaydi. Ammo afsuski bugun vaqtining asosiy qismini ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazayotgan, o'zining sahifalariga turli yengil-yelpi, tutruqsiz videolarni joylash bilan band bo'layotgan yoshlar ham yo'q emas. Qashqadaryoda TikTok ijtimoiy tarmog'iga o'zga bir insonni haqorat qilib, qo'lida pichoqni ushlagan holda unga tahdid qilgan videoni joylashtirgan bir guruh yigitlar javobgarlikka tortildi. Şu gaplarım İlyor'a tegishli. İlyor. Afsuski bu yigitcha biror ma'noliroq so'z aytganida yashirmasdan oshkora hukmingizga havola qilgan bo'lardik. Biroq uning og'zidan chiqayotgan bema'ni gaplarni eshitgan quloq qizaradi. Ularga tarbiya berganga azbiroyi qo'shtirnoq ichida rahmatlar aytkingiz keladi. TikTok tarmog'ida mashhur bo'lish uchun jamiyat qoidalarini nazar pisand etmagan bu yoshlar bugun sud zalida xurmacha qiliqlari uchun javob berishlariga to'g'ri keldi. Tanımayan yerlerde uzun süreyim ama sokağım için olmuştu. İlyor'dan, İlyor ismini hamadan uzun süreyim. TikTok'dan yaman yerde bedenim askeriyken hapsutamadım. Otomdan uzun yerine kadar koydum bilmeyi, uzun bilmeyi. Kılgın ismini hapsutamadım. Mana bu sovuq qurollar ushbu TikTokchi yigitlar sevimli mashg'ulotlarining bir bo'lagi bo'lgan desak yanglishmagan bo'lamiz. Chunki ularning har bir chiqishlarida ushbu qurollar bevosita ishtirok etgan va videolarda bosqinchilik yoki zo'ravonlik nafasi yaqqol sezilib turgan. Kasket u oddiy remin. Remin u kasket emas u. Bozorda sotadi. U ruslanigan bolaning. Pichoq zarar joyidan olgan u ikkita tayoq u ana. Nimasi? Oddiy tayoq. Naqa pita emas. Prosta videoga ahmoqlik qildik deb ko'rsatdi. Yigitlar orasida hali voyaga yetmagan maktab o'quvchisi ham bor. Ahamiyatlisi o'smir yigitcha yarim tungacha ko'cha tentirab, baqir-chaqir qilib yuravergan. Ammo ota-ona farzandining bunday harakatlaridan zarracha bezovta bo'lgani yo'q. Bu nima ahvol? Bu turish. Men seni shunday tarbiyaladim, bolam deb yig'lab, unga urushib, to'g'ri yo'l ko'rsatib gapirganda ay jon dedi, men dedi, uni mutlaqo undayligini bilganim yo'q. Bizlar dedi, o'tib ketayotgandik dedi, kelinglar, rasmga tushamiz, deydi dedi. Keyin dedi, bizani dedi, orqasiga qo'yib dedi, har xil qiliqlar qilib qoldi, shu vaqt dedi, bizani dedi, rasmga olib qo'ygan ekan dedi. O'zimiz dedi, bexabar dedi. Jinoyat ishlari bo'yicha Nishon tumani sudida jamiyatda yurish qoidalarini qasddan mensimasdan, karantin qoidalariga zid ravishda odamlar osoyishtaligini buzib, turli uyatsiz so'zlar bilan so'kini baqir-chaqir qilgan TikTokchi yigitlarning xatti-harakatlariga huquqiy baho berildi. Unga ko'ra yigitlarning 4 nafariga 15 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi, 1 nafar voyaga yetmagan o'spiringa bazaviy hisoblashning 5 barobari miqdorida jarima jazosi tayinlandi.